Termatek radiatorlarini tanlashingizning 5 ta sababini ko'rib chiqamiz. Birinchi sababi: sifatli va kafolati bor radiator. Biz mahsulotimizning sifatiga shunchalik ishonganimizdan sizga 10 yillik kafolat muddatini shunchaki taqdim etamiz. Ikkinchi sababi: bunday narxga bozorlardan bunaqa sifatni topa olmaysiz. Qo'shimchasiga, siz xohlagan barcha o'lchamlarni bozorlardan bemalol topishingiz mumkin. Ular omborlarimizda doimo mavjud bo'ladi. Uchinchi sababi: har qanday vosita bilan birga ishlatsangiz bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, isitish tizimlari uchun turli xil yoqilg'ilar mavjud. Masalan, gaz, ko'mir, o'tin, elektr. Kimga qaysi qulay bo'lsa, shuni ishlatadi. Bizning mahsulotlarimiz bo'lsa, hech qanday yoqilg'i tanlamaydi. Barchasida bir xil ishlaydi va issiqlik berishi ham o'zgarmaydi. To'rtinchi sababi: biz radiatorlarni 7 xil tipda ishlab chiqaramiz. O'rnatadigan joyingizdan kelib chiqib, maxsus tiplarni ham qo'rqmasdan buyurtma bersangiz bo'ladi. Biz tez fursatda sizga ularni yetkazib beramiz. Masalan, ko'p hollarda poliklinikalar va shifoxonalar uchun panel radiatorlarning tip 10, tip 20 yoki tip 30 modellaridan zarur bo'ladi va biz ularni tez fursatda ishlab chiqib yetkazib beramiz. Bozorlardan bo'lsa bunday tiplarni topish biroz qiyin. Masalan, 10, 20, 30 tipdagi gigiyenik radiatorlarimiz kasalxonalar va klinikalarda ishlatiladi. 11, 21, 22, 33 tipdagi radiatorlarni isitish quvvatidan kelib chiqib, mos joylarga o'rnatib ishlatishingiz mumkin. Termatek, yuragida o'ti bor radiator.